Siz tasvirda ko'rib turgan mana bu govmish kuniga 50 litrdan sut beradi. Bu buzoqlarning kunlik semirishi bir kecha kunduzda o'rtacha 750-800 grammni tashkil etmoqda. Mana bu 6 oylik buzoqlarning vazni 120 kilogramdan tosh bosadi. Siz kadrda ko'rib turgan 3 yashar buqaning tirik vazni 1 tonna 350 kilogram. Lik O'zbekiston qishloq xo'jaligining yetakchi tarmoqlaridan biri bo'lib, ishlab chiqarilayotgan qishloq xo'jalik mahsulotlarining 45% uning ulushiga to'g'ri keladi. Raqamlarga e'tibor beradigan bo'lsak, keyingi 5 yil davomida qoramollar bosh soni 8 million 511 ming boshdan 12 million 165 ming boshga ko'paydi. Go'sht va sut mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi keskin ortdi. Shu o'rinda mulohaza uchun ma'lumot. Bugun O'zbekiston aholisi 32 million nafardan oshdi. Bu 1990 yilga nisbatan 38% ko'p. Shunday demografik o'sishga qaramay, o'tgan chorak asrda aholi jon boshiga go'sht va go'sht mahsulotlari iste'mol qilish qariyb 24% ga, sut va sut mahsulotlari 30% ga o'sdi. 2010 yilda 5 million 800 ming tonna sut ishlab chiqarilgan bo'lsa, 2016 yilda bu ko'rsatkich 9 million 703 ming tonnaga yetdi. Shuningdek, ana shu davrda go'sht ishlab chiqarish hajmi 1 million 367 ming tonnadan 2 million 172 ming tonnaga ko'paydi. Respublika hukumati tomonidan berilgan imtiyoz natijasida xorijdan nasldor qoramollar keltirilib, seleksiya naslchilik ishlarida foydalanish yo'lga qo'yilganligi ana shunday yuqori natijalarga erishish imkonini bermoqda. Aholini chorvachilik mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini to'liq qondirish va ichki iste'mol bozorini chorvachilik mahsulotlari bilan arzon baholarda to'ldirib borish bugungi biz chorvadorlarimiz oldiga turgan eng muhim vazifalardan biri hisoblanadi. Chorva mollarining irsiy imkoniyatlarini to'liq namoyon qilish uchun mustahkam oziqa bazasi kerak. Mustahkam oziqa bazasi esa turli xil servitamin va oqsilga boy oziqalardan tayyorlash muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Shu bilan bir vaqtning o'zida chorvachilikda seleksiya naslchilik ishlarini takomillashtirib borish dolzarb masalalardan hisoblanadi. Bugungi kunda respublikamizda chorvachilikni rivojlantirish bo'yicha bir qator ijobiy ishlar amalga oshirilyapti. Shu bilan bir qatorda chorvadorlarga va sohaga katta-katta imkoniyatlar yaratib berilgan. Umuman chorvachilikda barqaror rivojlantirish uchun naslchilik ishlarini tashkil qilishni ikkita usulda amalga oshirish mumkin. Birinchisi, chetdan yuqori genetik imkoniyatlarga ega bo'lgan nasl mollarni olib kelish. Ikkinchisi esa mavjud mahalliy zotlarga mansub bo'lgan ona mollarni irsiy imkoniyati yuqori bo'lgan nasli buqalarning urug'i bilan sun'iy urug'lantirishdan iboratdir. Shu kungacha respublikamizga chorvachilik rivojlangan davlatlardan 71 ming boshdan ko'proq nasli mollar keltirilib, shaxsiy yordamchi dehqon va fermer xo'jaliklarga yetkazib berildi. Hozirgi paytda bu keltirilgan mollardan o'zimizni issiq iqlim sharoitimizda ko'plab avlodlar olib boqib ko'paytirilmoqda va ulardan mahsulot ishlab chiqarilmoqda. Albatta, chetdan nasl mollarni olib kelish biroz mablag' talab qilsa-da, podani sifatini tez yaxshilash imkonini beradi va mahsulot ishlab chiqarish hajmi keskin oshib boradi. Hozirda chorvachilikning barcha tarmoqlarida naslchilik maqomiga ega bo'lgan xo'jalik yurituvchi subyektlar soni 812 tani tashkil etib, shundan 610 tasi qoramolchilik yo'nalishidagi naslchilik xo'jaliklari hisoblanadi. Chorvachilik sohasi respublikamizda jadal rivojlanib bormoqda. Xususan chorvachilikning qoramolchilik sohasini oladigan bo'lsak, birgina qabul qilingan dasturlar negizida 2016 yilda qoramollar bosh sonining 4.5% o'sishi, go'sht ishlab chiqarish qariyb 7%, sut ishlab chiqarish qariyb 7% o'sishi bu respublikamizda chorvachilik sohasining qanchalik rivojlanib borayotganidan darak beradi. Qibray tumanidagi o'z nasl elita naslchilik yo'nalishidagi chorvachilik xo'jaligida Avstriyadan keltirilgan go'sht va sut yo'nalishidagi simental zotli mollar parvarish qilinadi. Bu zot barcha iqlim sharoitlariga tez va yaxshi moslashishi va yuqori samaradorlikka egaligi bilan ajralib turadi. Fermadagi mollarning holati ularning sog'lom va yaxshi parvarishlanayotganidan dalolat beradi.
tez o'sishi va turli kasalliklarga chidamliligi tufayli bosh soni ham, mahsuldorligi ham yildan-yilga ortib boryapti. Har bosh sog'in sigirdan yiliga 5-6 ming litr sut sog'ib olinadi. Zotdormonlardan olingan buzoqlar tez yetilishi, tosh bosishda ham mahalliy mollardan olingan buzoqlardan farq qiladi. Mana bu buzoqlar tug'ilganidayoq 45-50 kilogramdan tosh bosdi. Ikkinchi qoradagi 1-1.5 yashar ko'rinayotgan yosh mollar esa endigina 6 oylik bo'ldi. Ayni paytda nasldor buzoqlarni sotish yo'lga qo'yilgan bo'lib, bu tumanda chorva zotdorligini yaxshilash borasidagi amaliy sa'y-harakatlardan hisoblanadi. Albatta, parvarishning zooveterinariya talablari asosida olib borilganligi, iqlimi nisbatan salqinroq o'lkadan keltirilgan jonivorlar uchun mos sharoitlar yaratilganligi chorva mollari bosh sonini saqlashda muhim ahamiyatga ega bo'ldi. Mahsuldorlikka ta'sir etuvchi omillar ichida oziqlantirishning salmog'i 60-65% teng. Har bir shartli qoramol uchun 0,5 gektar miqdorda oziqa maydonlari ajratilgani, yetarli miqdorda silos, beda pichani, dag'al xashak va omuqda yem jamg'arish imkonini bermoqda. Samaradorlik ham qilingan mehnatga yarasha bo'layotir. Maxsus qurilgan vitblokda mollarni davolash, profilaktik tadbirlarni o'tkazish uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Mahsulotni iste'molchilarga sifatli yetkazishda muhim ahamiyatga ega bo'lgan zamonaviy kushxona va 40 tonna go'sht saqlashga mo'ljallangan muzxona bugungi talablarga to'liq javob beradi. 2014 yili Avstriyadan go'sht sut yo'nalishi bo'yicha 93 ta bas simmental paradasini olib kelganmiz. 100% buzoq olindi. 2014 yili 93 boshdan bizlar 2016 yili har bir sigirdan bizlar 5 ming litrdan sut sog'ib oldik. Oziqa birligi 1 litr sutga 1.1-1.2 oziqa birligi sarflanadi. Hozir shu paytgacha bizlar 1000 tonnadan oshiq senaj tayyorladik. 5 mingta beda press tayyorladik. Mo'ljalimiz endi silosdan 2 ming tonna silos tayyorlaymiz. 20 mingta press tayyorlaymiz. Shu bilan biz zimovkasidan chiqamiz. 2016 yili fermer xo'jaliklariga 50 boshdan ortiq buzoq sotildi. Endi bu yilgi yilda undan ham ko'proq sotishga harakat qilamiz. Yuqori Chirchiq tumanidagi Paradis xirmoni ko'p tarmoqli fermer xo'jaligi ham el dasturxoni ma'murchiligi yo'lida faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Bar avj o'sayotgan g'o'zalar, boshoqlari hosil zarvoridan egilib turgan g'allazor bu yil ham fermer xo'jaligida yuksak mas'uliyatga yarasha hosil to'planayotganidan dalolat beradi. Ishchilarning namunali hordiq chiqarishlari uchun yaratilgan ko'rkam dala shiyponidagi qulay imkoniyatlar esa ish samaradorligini yanada oshirishga xizmat qilmoqda. Fermer xo'jaligida 2016 yilning dekabr oyida ishga tushgan mana bu zamonaviy chorva kompleksi ham avvalo yaratilgan sharoit va intilishlarning samarasi o'laroq bunyod bo'lgan. Fermer boshdanoq ishni puxta reja asosida olib bordi. Sut mahsulotlariga talab hamisha yuqori. Shuning uchun sut yo'nalishidagi chorva mollarini o'rganib chiqdi va xorijdan sut mahsuldorligi bo'yicha birinchi o'rinni egallab kelayotgan qora ola Golshtin zotli chorva mollarini keltirdi. Bu bilan 30 nafarga yaqin qishloq aholisini ish bilan ta'minladi. Kollejni bitirib, mana shu Faradays xirmoniga ishga kirganman o'zim mutaxassisligim bo'yicha. Bu yerda Germaniyadan keltirilgan chorva mol va apparatlar mavjud. Bu yerda 130 ta sog'im sigir bor. Bitta sigirimiz bir mahalda 8-10 litrdan sut beradi. Mollarimizga 60 kilodan oziqa beryapmiz. Bir kunda 30 litrdan sut sog'ib olishga erishyapmiz. Nasib bo'lsa bu lasatsiyaning ikkinchi bosqichida 40-45 litrdan sut sog'ib olishni rejalashtirib, mollarimizni parvarishlab boryapmiz. Fermer xo'jaligining moddiy jihatdan qo'llab-quvvatlanayotgani, omiqda yem ta'minoti yo'lga qo'yilgani, ishlab chiqarish samaradorligini oshirayotgan bo'lsa, veterinariya tadbirlarining o'z vaqtida o'tkazilgani sigir va buzoqlarning sog'lom bo'lishini ta'minlamoqda. Fermer xo'jaligimizga Germaniya davlatidan dekabr oyida Gaustin zotiga mansub 130 bosh qora mol keltirilgan. Bu mollar hammasi 6 oy, 4 oylik bo'g'ozli davrda olib kelingan. O'zimizning O'zbekiston sharoitida mana qish bo'yi ko'klamdan buyog'iga mana shu mollarni deyarli hamma so'riq buzoqladi. Buzoqlarimiz Xudoga shukr sog'lom hammasi. Chiqimga yo'l qo'yilmadi. Buni zamirida mehnat, kerakli veterinariya tadbirlarini o'z vaqtida o'tkazilganligi, asra sharoitlari, buzoqlarning oziqlanishi, sigirlarning oziqlanishi hammasini muvofiq ravishda olib borgani sababli chiqimga yo'l qo'yilmadi. Endi shu kunlarda fermamizda chorvachilik mahsulotlarini yanada oshirish, chorva mollarini asrash sharoitlarini yaxshilash maqsadida
rasyoniga alohida e'tibor beriladi. Ularni asos sharoitlari mana firmamiz ko'rib turibsizlar, yangi texnologiya asosida qurilgan. Yangi sog'izlarimiz ishga tushdi. Bu ham Germaniya texnologiyasi asosida bo'ldi. Sut sifatini yaxshilash borasida alohida ishlar olib boriladi. Mollarni davolash, boshqa chora-tadbirlar hammasini kompleks ravishda olib borgan sababli sutimiz sifati ham yuqori. Bizdan sut olish tashkilotlar har holda juda minnatdor. Bizolarimiz tug'ilish vazni 40-50 kg orasida, kundalik o'sishi 800 gram, 900 gram 1 kilogacha bor. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, oziqlantirish jarayoni organizmning tez o'sishi, mollarning tirik vazni va mahsuldorlik sifatiga, ularning irsiy asosiga ta'sir qiladi. Yevropadan keltirilgan chorva mollarini yuqori ratsionda boqish, uning mahsuldorligini saqlash demakdir. Shu bois, fermer xo'jaligida ozuqa ekinlari ekish va qishki ozuqa jamg'arish eng muhim vazifa hisoblanadi. Biz firmada bo'lganimizda sinash bosilayotgan ekan. Shuningdek, takroriy ekin sifatida makka jo'xori ekish ham rejalashtirilgan. Respublikamizda 4100